Assalomu alaykum, qadrli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Bu videomda sizlarga bu mebel ishlab chiqarishda kerak bo'ladigan stanok, ya'ni prisadka stanok, teshib MDF laminatlar teshib beradigan stanok haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Ushbu stanokimiz MZ130 prisadka stanogi. Prisadka stanogimiz bu stanok bilan ikkita tomonda ishlaydi. Xolasangiz bu tomonda, chap tomonda. Xolasangiz o'ng tomonda. Ya'ni bir vaqtda o'zida ikki xil operatsiya bajarsa bo'laveradi. Xolasa ikkita odam ishlaydi, xolasa bitta odam ishlaydi. Qaysi o'ng kelsa o'shani qarab turib ishlanaveradi. Xo'sh. Ya'ni chap tomon bilan o'ng tomon bir xil nimalari bor, funksiyalari bor. Ya'ni bu tomonda ham o'sha pastdan ikkita nima teshadi, ya'ni uning kallalari, motorlari ko'ndalangi mana buni teshadi. Yonma garizontal demoqchiman. Xo'sh, boshqarish juda ham oson. Qolagan motoringizni yoqib olib turib, bu yerda nomerlangan. Xolasangiz o'ng tomonda yoqib olasiz, xolasangiz chap tomonda yoqib olasiz, xolasangiz garizontallar yoqib olasiz. 1 2. Uporlari bor 4 ta. Qolagan uporingizni qo'yib teshasiz. Bu prisadkani siyolonlar orasiga patron qo'yadigan bo'lsangiz, 32 standart razmerda. Stanok asosan xo'sh. Birinchi kelganda 2010 yilda kelgan bizga ishlangan kelgan, ya'ni rabochiy stanok. Ahvoli jicha remont qilingan, endi o'sha 10 yildan beri ishlayapti. Birinchi boshida o'sha katta detallarda ham shunda teshardik, ya'ni nima deylar, bokovina o'ng chap, ya'ni stenkalarni. Hozirgi kunda o'sha avtomat stanoklarga bunda asosan mononga o'xshagan mayda detallar teshilyapti. Ya'ni bu detalda avtomat stanok teshalmaydi, lekin mana bu stanok juda yaxshi teshadi. Mana masalan buning o'xshagan. Xolagan kichkina razmeringizni teshishingiz mumkin. Keyin bu stanokda o'sha nastroyka qilish ham juda oson. Asosan o'sha kuxnyalarda, shkaf-shifonerlarda ishlab chiqarilganda haligi nostandart detallar bo'ladi, ya'ni zakaznoy, har xil razmerdagi laminat MDF-larda teshgani juda oson, yengil, nastroyka qilish juda ham oson teshilaveradi. Mana hozir bizga o'ng tomon ishlangan yo'q, chunki bu chap tomonda o'zi yetkazib beryapti. Qolgan katta operatsiyalar, ya'ni katta razmerdagi laminat MDF-larda avtomat stanok teshib beradi. Stanok xo'sh. Jami 10 ta motori bor. Ya'ni 8 ta tagidan teshadi. 2 tasi esa ko'ndalang o'chaga turadi, mana bunday. To'g'ri, stanok nima deydi, qarovsiz qolib ketgan. Endi bizda bir 10 yil ishlagan bo'lsa, undan oldin ham kamida bir 5 yil ishlagan stanok, 15 yillik stanok. Lekin ishlashi zakonni zo'r ishlayapti. Kerak vaqtida o'sha yog'ini surtib, smaskasini qilib, texnik nimalarni to'g'rilab ishlasa yaxshi bo'ladi, zo'r bo'ladi. Xudo xolasa hali ancha ishlaydi. Do'stlar, shunday stanok kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar, topib berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki videomiz ma'qul keldi deb o'ylayman. Yoqsa like, yoqmasa dislayk qo'yib o'zingiz fikringizni kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.